Yo'q, hammaga salom, sizlar bilan Flex tilisi. Bugun videoda Real Madrid bilan Atletico Madrid o'yini bo'ladi. Bugun videoda kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Ketdi. Real bilan Atletico o'yini. Atletico Madrid bilan tushib qoldim futbolda. Ketdi, o'yin boshlandi. Valverde oldi, xatosini to'g'riladi. Neymar, ha, Mbappe xato tepdi. Ketdi, tashlab bersin. Valla DLC 26 ga coin va olmos to'plashingiz kerak bo'lsalar, menga Telegramga o'tinglar, silkasi bor. Shu yoqda to'plab beraman. Oltin halol. Ketdi. Penaltidan uramanmi bolalar? Mbappe ketdi. Voy, qaytardi. Voy. Varata yomon-ku. O'yin qoidasini buzdim. Kechirdi hakam, sariq kartochka bermadi. Ketdi, mana. Ronaldodan ko'tarish. Varata bonga bordi. Varata bon tepadi va biz olamiz. Oy! Qarshi hujum. Voy! Antoine Griezmann gol urdi. Gol urdi böyle. Biz ham urishimiz kerak ketdi. Modric, Valverde, Neymar, oy Neymar xato, Ronaldo, Valverde, Neymar, Ronaldo. Mana Ronaldo mixladi. Neymardan asist, Ronaldodan gol. Mana Neymar tashladi. Vini qo'l ko'tardi. Ketdi. Keyingi videoda nima, qaysi DLC'dan chiqishini aytib ketinglar. 2026dami yo 19dan chiqsinmi? DLC 19mi yoki 2026mi? Yozib ketinglar. Yoki boshqa o'yinlardan. Obuna bo'lib esdan chiqmasin. Voy, varata voyim. Voy, qiyshiq tepdi Mbappe. Nima qilding? Ishongan edim senga. Bola, Telegram kanalga o'tib qo'yinglar. Har xil challenge sovg'alar bo'lib turadi. Silkasi YouTube profil tagida turibdi. 42-taym boshlandi. Oy, Atletico yomon o'ynaydi. 2019 kerak bo'lsa Telegramga tashlab qo'yibman bolalar. Yozinglar. 19. Hamma versiyasidan bor menda. DLC'ning hamma versiyasi bor. Hammasini Telegramga tashlab qo'yaman. Voy, Alaba oldi. Neymar sekin gol. Sekin gol. Ko'rdinglarmi? Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar bolalar shu mehnat uchun. Ko'ringlar buni. Ko'ringlar buni. Sekin. Mana long pass bilan. 2-1 bo'ldi. Mbappe oladi, Mbappe. Mbappe olib ko'taradi bu. Ko'tarsa hech kim yo'q. Ko'targani zoya ketdi, befoyda. Valverde oldi. Junior Prime. Voy, Oblak save qildi. Oblakdan save yozildi. Neymar Junior ko'taradi. Voy, yana Oblak save. Ko'ringlarmi uni? Billa. Hozir ko'rsataman. Mana ko'ringlar. Kalla mana gol bo'lmaydi ekan. Yana bu yoqdan Modric ko'taradi. Ronaldo, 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 Ronaldo. Mana Ronaldo gol. Hat-trick qilibdi Ronaldo ham. Ronaldodan hat-trick. Ketdi, to'pni olamiz. Neymar Junior ochiq pushka. Voy, yana save. Oblakda transfer qilsam ekan. Bolalar nima deysizlar? Oblak save qilyapti-ku. Voy, yana save. Oblak. Bugun Oblak boshqacha o'ynayapti lekin. Va nihoyat Alaba urdi. Anton Rudiger ekan bu. Alaba desam. 4-1. Valverde'da pushka ko'ramizmi bola? Ronaldo oldirib qo'ydi. Modric oldirib qo'ydi. Olgan edi. Neymar Prime. Save. Sekin Mbappe gol urdi. Urushga Ronaldo assist qildi. Sekin ko'ramiz. Neymar tepdi, qaytardi. Keyin Ronaldo pas beradi. Biz offside yo'q. Sekin gol. Sekin gol. Mana o'yinni ko'rdinglar, 5-1 bo'ldi. Bolalar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar. Keyin Flex dilisi bo'ldi. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin bolalar. Xayr.